Shunaqangi yumshoq va brendi kelib qoldi. Hech mana shu mashina haydab ko'rganmisiz? Ishoning, elektromobil qidirib yurganmisiz? Bitta shuni haydab ko'ring. Shunaqangi narx qo'yamiz, bundan narx qo'yayotganga dumalab ketgan mashinam deb o'ylamang. Yo'q, qarang, bitta tushuntiraman. Mana shu kapotni tepasida taqilab chiqarilgan joy bor ekan, mana shu yerda. Qarang, крыло ni mana shu yerda пятно bor ekan past qismida. И orqa крыло ni mana shu коленка qismida пятно bor ekan. Bo'ldi. Qarang, Burmester akustika sistema, saloni dizayni qarang, katta head-up displey, полный panorama. Salon holati sinab bo'lib turibdi. 47 ming пробег, 2023-yil. Apparat olgan odam ishoning maza qilaveradi. Katta panorama, to'rtta balon tortadi bu. EQE 350, 530 или 550 запас ход deyiladi. To'rtta balon tortadigani. Bunaqa lagan sifat disk keladi. Срочный ga narxini eshiting. Ух ты, AMG облицовка lar degan. 36 600 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Да, серьезно aytaman. Shundoq telefon baraka qilib yuboring. Shundoq haydab ko'ring, hech bo'lmasa maza qilib yuborasiz.